Alloh taolo Qur'onni payg'ambarimiz Muhammad sallallohu alayhi va sallamga hijratdan 13 yil avval 24-chi Ramazonda Makkadagi Hiro g'orida nozil qila boshladi. Va Hazrat payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallamga 23 yilda Qur'oni Karim nozil bo'lib to'liq Qur'oni Karimning yagona nusxasini ko'chirishdek tarixiy ish 3-chi xalifa Usmon ibn Affon radhiyallohu anhu davrlariga to'g'ri keldi. O'zbekiston musulmonlari idorasida saqlanadigan qo'lyozma asarlarning ichida eng noyob, qimmatbaho boyligi sifatida baholanadigan ikkita buyuk qo'lyozma bor. Bittasi Mushafi Usmoniy deb atalgan mushaf, ikkinchisi yurtimizda qadimiy katta langar Qur'oni ham mavjudki, yaratgan bu bilan aziz vatanimizni ikki hissa sharafga loyiq bo'lgan. Firqa nima? Qayerdan kelgan? Ammo keyin bu bebaho meroslar taqdiri qanday kechdi? Egiptning odamlari kelib olishgan Qur'on kitobni ham, foxani ham olishgan. Biz bu jumboqlarga oydinlik kiritish maqsadida ijodiy ilmiy tadqiqot ekspeditsiyasini tashkil qildik. Muborak Ramazon kunlari sizga tezkor va yangi tafsilotlarni yetkazib boramiz. Biz o'zbek an'analariga muvofiq fotiha olib yo'lga chiqish arafasidamiz. Katta langar Qur'oni Sirlar va haqiqatlar turkumidagi hujjatli filmlarni kuzatib boring.